Baba 200 maşınamız tayyor bo'ldi inşallah. Qarayla maşına varı. Kelgan holatdan butkul o'zgardi. Maşına bir 10 yil yoshardi lekin. Old oblitsovka, GT oblitsovkalar taqildi. Black piano varianti qilib berganmiz. Ko'rasizlar, taktiklari, mana setkalari ham qora glansli bo'lgan. Diskasi almashdi. Parogini mana mana joyi ham qora glansli bo'ldi. Bakoy AMG da o'zi bakoyi qora glansli bo'lar ekan. Bakoyi mana eshigini ruchkasini, oynasini chetini, mana oynasini cheti o'zi Malibu'ladagi nikkel bo'lardi. Buni ham qora qilib berganmiz. Tak, panoramasi mana bu kecha edi. Bu yog'i uzun rangidan edi. Tepasini ham qora qilib berganmiz. Orqasini qaraydi. Faras juda ham chiroyli edi bu mashinani. Gulshitni ko'rishingiz mumkin. Gulshitlarni ham qora black piano qilib berganmiz. Mashina mo'lki bo'lmagan. E'tibor bermaysizlar, mana hamma joyi, mana hamma joylarini ham hammasini black piano varianti qilib qilib berdi. Lekin bori mashina bori derski bo'ldi. Inshaalloh egalari mazax qilib haydashadi o'zimizni. Yaqin o'rtog'imizning mashinasi. Tak, salonda qilingan ishlar. Tak, rul AMG dizayn qilindi. Tepas to'r burchak qilib sport dizaynda bo'lgan. Mamlari ham, mamma chetlari ham hammasi tanlov edi. Bular ham qora bliklarni bo'ldi. Mamma joyini qoraga bo'yab berganmiz. Hop, mamma daraxt teksturada akoprint bo'ldi. Lekin akoprinti bor. Vaqt chiroyli chiqdi, qaranglar. X7 ni dizayni bilan bir xil bo'ldi. Mana hamma chetlari buni qora glansli qildi. Deflektorlari bunaqa X ning deflektori edi. Yonadigan deflektor qildi. Mana hamma chetlarini hamma patsvetkasiga moslab sarv qilib berganmiz. Inshaalloh mashinamiz tayyor. Mana joylari ham originalni bo'ldi, lekin bor. Mashinani 4 eshigi shu izolyatsiya qilindi. Inshaalloh polni bitdi. Inshaalloh mashinamiz tayyor. Egalar olib ketyaptilar. Xolisi mashina lekin zo'r bo'ldi. Mana sidenani patsvetkalariga, polni patsvetkalariga moslab, mana sarvlari ham zo'r bo'ldi. Inshaalloh kimga shuna xizmat kerak bo'lsa, bemalol Tuning House ga murojaat qilasizlar. Ha, deb ana Gentra'ni tuningini qo'yaverasizlarmi degan o'kelar uchun mana Mercedes ham tuning qilib qo'ydi. Lekin derski bo'ldi bor mashina. Mashina yoqqan bo'lsa, bitta klass bosib qo'yamiz. Do'stlik yuborib qo'yamiz, lekin o'zi ham 1 oy qildik bu mashinani. Egalari bor. Mashinamni sog'inib ketdim, beringlar, deb oxir.